rivoyat qilishlaricha bir oilada tug'ilgan bola eng shirin davrida 2-3 yoshar bo'lganida o'lib qolaverar ekan. Har gal ona sho'rlik o'lik bolasini bag'riga bosganicha bo'zlab-bo'zlab yig'lar ekan. Uning dod faryodiga osmon toqat qila olmay du-du yosh to'kar ekan. Tog'lar larzaga kelib, daryoi dengizlarda toshqin hosil bo'lar ekan. Lekin erning ko'zidan biror tomchi ham yosh chiqmas ekan. Har gal bolasi hayotdan ko'z yumganda onasi zor boshini devorlarga urib yig'lar ekan. Sochlarini yular ekan, yuzlarini tirnar ekan. Sen o'lguncha men o'lsam bo'lmasmidi? Deya o'ziga Allohdan o'lim tilar ekan. Er esa bu kulfatni jingina o'tkazaverar ekan. 11-chi farzand 3 yoshida jon taslim qilganida onaning toqati toq bo'libdi. Hoy er, otamisan o'zi, nimasan, nega qayg'urmaysan? Xotin shunday deb tik turgan erning yoqasidan olib siltagan ekan, er yerga kup etib tushdi-yu jon beribdi. Bechora er g'amni ichiga yuta-yuta tugab bir siltashga ham bardosh berolmaydigan holatga yetib qolgan ekan. Erkak rizqi roz ishqida bir joni halak, mag'ribu mashriqni kezar jon sarak, oila sha'nini tutib turguvchi tosh o'tmas qo'rg'oni bo'lar ekan erkak. Umidi uzilsa qoshi hiloldan, mehri ko'rmas agar sohib jamoldan, xudo nasib etmasa jufti haloldan, sarg'ayib-sarg'ayib so'lar ekan erkak. Yashar ekan bir umr kutib turib ham, ro'zg'orin omochin tutib turib ham, dardini ichiga yutib turib ham, hech kimga bildirmay yurar ekan erkak. Yuragin qonini tuproqqa qorib, imorat solar ekan yog'ochlar yorib, o'zini kechalarda haqqa yolvorib, farzandiga iqbol tilar ekan erkak. Bechora tinmaydi qishmi yoz bahor, ko'klamda g'ish terar qishda kurar qor, qachon to'lar ekan ro'zg'or degan g'or? Ey xudo, ayt qachon tinar ekan erkak? Umr o'taverar, kelar turnalar qaytib, eski dardlar qalbim tirnalar qaytib, ayoli yig'lasa dardini aytib, qon yig'lab yolg'ondan kular ekan erkak. Erkagam birovning bitta yolg'izi, sochidagi oqmas g'amlarning izi, bemehr chiqqandi o'g'li yo qizi, qon yutib bag'rini tilar ekan erkak. Erkakka ne kerak, erkakka ne zeb, yashab yuraverar bir burda non yeb. Ey xanim qarg'ama, qarg'ama o'l deb qachon qaytishini bilar ekan erkak. Umr o'taverar bag'ringni qo'yib, musibat qiynaydi bepichoq so'yib, ayolini ko'ksiga boshini qo'yib, goho tik oyoqda o'lar ekan erkak. Ayolning poyida jannatdir bor gap, rizolik olingan 3 bora so'rab, hali bu dunyodan o'tmay vo ajab, tiriklayin jannati bo'lar ekan erkak. Tiriklayin jannati bo'lar ekan erkak.